Hörmetli qarindoshlar, Sharq Turkiston Surgundi hukumati televiziyasining xabarlar programmasida ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Sharq Turkiston Surgundi hukumati yaqinda dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlar orasida Uyg'urlarning xalqaro qonunga asosan cho'qim indigenes xalq deb bekitish bo'lish bo'lmasligi haqidagi bahs munozaraga yetakladi. Bu bahs munozara indigenes haq-huquqlarining mustaqil bo'lish huquqini o'z ichiga oladigan olmaydiganligiga markazlashdi. Bu munozaraning foydali qismlaridan manfaatlanish va texmo ilgirlab kuchaydigan o'zaro dushmanlikning oldini olish uchun Sharq Turkiston Surgundi hukumati shuni qaror qildiki, hozir ushbu bahs munozaraning tanqidiy ro'yini kelgusimizga kerakli inshootlik fursatga aylantirishga muhim fursatdir. Shunga sizni qatnashishga taklif qiladigan tuvandagi ro'y sinashni tuzib chiqdi. Sizningcha Sharq Turkistondagi Uyg'urlar va boshqa Turkiya xalqlar indigenes xalqmi? Sharq Turkiston Surgundi hukumati har bir Sharq Turkistonlikni ro'y sinash faoliyatiga qatnashishini talab qiladi. Tayvan Davlat Mudofaa va Bexatarlik tadqiqoti institutidan bir tadqiqotchi Beyjingning Sharq Turkistondagi amaldorlarni almashtirishining Uyg'urlarga qarata besimni texmo orttirib yetadiganligidan bishorat beradiganligini xabar qildi. Tədqiqatçı Şujanyu institutunun tor bitida 9 noyabr kuni yozgan bir maqolasida 2018 yildan boshlab atalmış Şinjangdagi bir turkum yuqori darajalik amaldorlarning Xitoy Kompartiyasining bir qism a'zolaridan tashkil topganligini, o'tgan oy rahbarlikning 3 nafar yuqori darajalik rahbarining almashganligini, yangi kelganlarning orasida atalmış Şinjang Uyg'ur Avtonom rayoni doimiy komitetining sekretar yordamchisi He Jungyu ismli Xitoyning muhim bir kuch ekanligini o'ttirg'a qo'ydi. Yerlik partiya sekretari Chung Chuangu kelar yili Xitoy Kompartiyasining mamlakatlik qurultayida ishdan bo'shatilishi mumkin ekan. Qayta tashkillash Amerika va uning ittifoqdoshlari jazolagan amaldorlarni amalidan olib tashlashni ko'rsatadi ekan. Yangidan vazifaga tayinlanganlar bostirish siyosatini yurgizadigan bo'lg'achqa, G'arbning yana jazolash siyosatini yo'lga qo'ymasligini sinab qilish uchun vazifasini almashtirish olib berildi ekan. Beyjing atalmış Şinjangni o'zining yer shari ta'sirini kengaytirishga intayin muhim bir strategik rayon deb qaraydi. Bu omillarning hammasi Beyjingning barliq omillarni qo'llanib, Sharq Turkistonni yuqori darajada kontrol qilganligini va tashviqot orqali qilmishlarini yushirganligini tushundirdi. Bosh ministerimiz Salih Xudoyer apandi Xitoyning Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarga qarata irqiy qirg'inchilikka davomlashyotdi. Xitoyning Sharq Turkistonni mustamlaka qilishi va ishg'ol qilishiga ergashib texmo kuchaydi. Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish Uyg'urlarning mavjudligiga kafolatlik qilishning birdan-bir yo'li dedi. Daily Sabah jurnalida Yevroasiyaning yangi yer shari aktori Turk davlatlari tashkiloti degan temada bir maqola e'lon qilinib, maqolada Yevroasiyaning yangi aktori dunyo nufusining 2,5%ni, dunyo tuproqlarining 1%ni egallaydigan Turk davlatlari tashkiloti. O'tgan hafta Istanbulda o'tkazilgan 8-chi qitimliq uchrashishda bu 7 Turk davlati Turk kengashining nomini Turk davlatlari tashkilotiga o'zgartdi. Bu tashkilot Vengriyaning g'arbidagi davlatlardan Qirg'izistonning sharqiga qadar 6149 kilometr, ya'ni 3821 mil zaminni o'z ichiga olgan keng jo'g'rafiyaga vakillik qiladi. Yer shari iqtisodiy va jo'g'rafiya, siyosiy qatorliq jihatda muhim rol o'ynaydi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev aytgandek, Turkiya dunyo miqyosida kuch markazi bo'lish o'rnini davomli mustahkamlaydi. Natijada Turk davlatlari kuchlanadi. Bu tashkilotning kuchli kelgusiga yuzlanishdagi asosli sabablardan biri Turk davlatlarining prezident Rajab Tayyip Erdo'g'anning irodasi, e'tiqodi va samimiyatiga bo'lgan ishonchi. Turkiyaning Erdo'g'anning Iroqni ko'rar rahbarligida o'z rayonida yangi kelgusi barpo qilishdagi muvaffaqiyatlari bu qadamlarni tashlashga sharoit hozirladi. Bu cho'ng tipdagi qurilishlarning muvaffaqiyati, innovati yer shari savdosini qulaylashtirdi. Bu turlar 15 trillion tonnadan 30 trillion tonnaga yetadi. Dunyo nufusining yetkazishchanligini 8 milliarddan 9 milliard 200 millionga, andan 11 milliard 300 millionga yetkazish uchun tuhfa qo'shadi. Turkiyaning davlatning egilik huquqi va milliy irodasini asos qilib, o'z-o'ziga tayinishni ishga oshirish uchun milliy va davlat ichi texnikasiga solgan mablag'i qo'shni davlatlar bo'libmi Turk davlatlarining birinchi va ikkinchi avlodlarining taqdirini belgilaydi. Turk davlatlari tashkiloti bilan Turkiya Yevroasiyada yildiz tortadigan, o'sib yetiladigan, taraqqiy qiladigan va gullanadigan yangi davrga qadam qo'ydi. Erdo'g'an aytgandek, uzun o'tmay quyosh yana sharqdan chiqadi. Necha ming yil madaniyatning bo'shki bo'lib kelgan Turkiya yana bir qatam butkul insoniyatni jalb qiladigan ma'rifat markaziga aylanadi.
Erdoğan'ның kültürimiz, mədəniyyətimizin təbii yol xəritəsiga asasən hər saatki əlaqəni davamlıq tərəqqi qıldırış çağırıqı Türk Dövlətləri Təşkilatının dünyavi rayondakı ən xalqlıq çağırıqı deyildi. Şərq Türkistan sürgündə hökuməti Türk Dövlətləri Təşkilatının Xitayning işğal qılğan Şərq Türkistandakı Türkiyə xalqlarga elib beriyotqan irqiy qırğınçılıqqa bo'lgan parvasızlıqı uning dunyoviy aktorga aylanish tasavvuriga qarshilik qiladi. Türk Dövlətləri Təşkilatı hətta Türkiyə xalqlar uchrayotgan irqiy qırğınçılıqni tunib yetmasa hech nimaga foydasi yo'q dedi. National Interest Journal'da Amerika Qo'shma Shtatlari Xitoy bo'lginchilarini qo'llash kerak sarlavlik bir maqola e'lon qilgan bo'lib, Xitoy Kompartiyasining diktatori Xi Jinping o'zining davlatini birlashma va uyuqlashdek bir butun deb tasvirlaydi. Xitoy Ikkinchi dunyo urushidan keyin liberal tartibni buzish tirishchanligini 2 hassa orttirdi. Xitoyning bo'lginchilarini qo'llash kerakmi? Xitoy bir imperiya. Amerikaning uning ichki ishlariga aralashib besim yurgizadigan haqqi yo'q. Necha 10 yil mobaynida Xitoy o'z manfaati uchun Amerikadagi qora tanliklarning ozodlik harakatidan foydalandi. Davlat ishlari mahkamasilar emas, Oqsaroy va qurultaymi diqqatini atalmish Xinjiang, Tibet, Ichki Mongoliya va Hong Kongdagi o'qituvchilar va faoliyatchilarga markazlashtirib, ularning inovatini o'stirishi kerak. Baydenning yoki keyingi navbatlik hukumatning Xitoyning Ikkinchi dunyo urushidan keyingi liberal tartibga qarshi oldingi qitimliq hujumini tekshirishni umid qilganda, o'yinning qoidasini qo'zg'aydigan vaqt keldi degan mazmunlar yer oldi. Bosh ministerimiz Salih Xudoyer apandi buningga inkos qaytirib, Sharq Turkiston, Tibet va Ichki Mong'ollar ishg'ol qilingan davlatlar. Ular bo'lguncha emas, chunki ular azaldan Xitoyning bir qismi emas. Ularni bo'lguncha deb xato holda tilga ilish faqat Xitoyning jangilligini ilgari surishga yordam berdi dedi. Amerika prezidenti Joe Bidenning Indo-Tinch okean rayoni yuqori darajalik davlat mudofaa maslahatchisi Xitoyning bema'ni askariy qurilishining Osiyoda parakandichilik chiqarganligini, buning Amerika, Avstraliya, Angliya 3 davlat bexatarlik kelishimining tuzilishini majburlaganligini, prezidentning muavin yordamchisi Hind-Tinch okean bexatarlik kengashining maslashtiruvchisi Kurt Campbellmi hukumatning AUKUS ahdnomasidan xabardor ekanligini, demokratiyani qo'llash maqsadida qurilgan Yaponiya, Avstraliya va Hindiston qatorliq 4 davlatning moslashishi Beijingni qattiq parakanda qildiganligini, Xitoyning 1996 yilning mobaynida paraxod yasash, yadro qurollari, hozirgi zamon texnikasi, g'oyat zo'r harbiy mablag' selishi va yangi imtiyozlarga shohid bo'lganligini, bularning hammasining boshqa davlatlarning inkos qaytarishiga sababchi bo'lganligini, ya'ni AUKUSning buning misoli ekanligini aytdi. Amerika harbiy amaldori Xitoyning yadro qurol omborini kengaytishiga alohida ko'ngil bo'lganligini bildirdi. Yaqinda 5 burchakli binoning dokladida Xitoyning qurol yarog' iskilotining kelgusida bir asrdan eshib ketadiganligi ogohlantirildi. Bosh ministerimiz Salih Xudoyer apandi Natsist Germaniya 1935-yildan boshlab bema'ni harbiy qurilish olib borgan. Amerika va Yevropa 1939-yili Polshaga tajovuz qilganga qadar tinchlantirish siyosatini yo'lga qo'ygan. Kommunist Xitoy Tayvanga tajovuz qilguncha dunyo ahmoqlik bilan yana tinchlantirish siyosatini yo'lga qo'yamdi dedi. Allah seni o'zi yaratgan ekan, sen hech kimga qulluq qilma. Bütün insonlar Allohning qulidir. Hech kim bandaning quli emasdir. Haqsizlikqa bosh egma, chunki haqqing bilan billa sharpingni yo'qotib qo'ysan deydi Hazrat Ali raziyallohu anhu. Qulga qulluq qilish insonga, hele musulmonga yot bir illat. Allohga qulluq qilish insonni yuksaltiradi. Allohning qarshisida egilishga arziydigan qudrat egasi ekanligini insoniyat olamiga namoyon qiladi. Allah insonga o'zi nasiba qilib bergan zaminni qo'g'dashni farz qiladi. Chunki inson o'z zamini ichida hur va baxtiyor yashay oladi. Shunga Allohning bu omonatini qo'g'dash, saodatga erishishda tuproq uchun borlig'ini taqdim qilish talab qilinadi. Bu insonning martabasini ikkili dunyoda ustun qiladi. Hurmatli ko'ruvchilar, xabarlarimizni ko'rganlar uchun ko'p rahmat. Kelar qitimli programmamiz ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.